Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, kanalimiz obunachilari. Mana bugun Eski Jomboy tumani Sherbek akamizning fermasiga keldik. Sherbek aka qanday? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Ishlar yaxshimi? Charchamasdan qani chorvalarni boqib yotibsizmi? Ha, mana Yangi partiyalarni olib kelib, hozir mana oyoqlarni yozish uchun chiqardik. Bir sayr qilamiz 20 minut, 10 minut. mashalloh, nima bular aka? Bu filni bolalarmi? O, qanday vaqtingiz buni? O'zimizdan asfaltga qolgan mollarda bular bari. Mashalloh, subhanalloh. Astatkadan shuncha qilib yuborgan bo'lsangiz, Alloh barakasini bersin. Xudo xohlasa mana shu buqalarimiz hammasi mana Sherbek aytayapti, sotiladi deyapti Eski Jomboyda. Ha, hammasi sotiladi. Mollar patchos, qaltarashga ham bor. Bir 50 boshga yaqin molimiz bor. Katta mollarimiz ham bor. Mollar sekin ko'rsatamiz. Ikkita kattasi bor. Ichkarida ham bitta kattasi bor. Uni ham sotaverasiz? Uni ham sotaman. Keyin ko'rsatamiz uni. Chiqarib ko'rsataman. Faqat mana ular hozir kelishmaydi ekan, shuning uchun chiqarmadik. Qolganlari hammasini asta-sekin ko'rsatib o'tamiz. Men mollarni aylantirib ko'rsataverам. Mana. Men aytaveraman, qaysi qanaqa paroda, Bu narxi, bu mana oqbosh qanaqa paroda bu oqbosh? Oqbosh. bu aka Shved oqbosh, bular Rossiya davlatining Volgograd degan oblastdan olganmiz buni. Ya Volgograd bor 3-4 ta, Astraxan bor 5-6 ta, Rossiyadan kelgan. bor, Samara bor. Har xil joylardan olingan, lekin hammasi Rossiya davlatidagi. Bu Anguska gibrid bo'lsa kerak, a? Qora. Bu Anguska gibrid. Keyin Greyford parodalar bor. Va paltarashga. Keyin qana boyapti zo'r Simmental bor, Mickey Mouse bor, Shved bor. Mana Greyford kattasi bor, Sharalli bor. Keyin mana o'zimga yoqqani mana limuzinga sharalli chatishgan dedingizmi? Ya. Ha, limuzinga sharalli chatishgani bor ekan. To'sib qoldi ekran. Lekin mana ular haqiqatda boqib qo'yibdi mana bir ancha-muncha veskilarni mana. Mashalloh. Ular ham sotilar ekan. Bu kattalarni nima deysiz endi kattalar? Kattalarni aka necha kilo chiqsa taroziga beraman. Mana shu xalq manzar qilsin. 70 mingdan taroziga qilib beraman. Tirik ves, живой vesi 5 skitka taroziga 70 ming so'mdan. Chunki bular juda uzoq turgan, foiz ham yuqori berib yoradi. Toshday semiz. Mana o'zi orqalar dumbalar sog'irgan mana. Ha, mashalloh. Molday dumbasa. Dumbalar sog'irgan. Lekin baraka toping, haqiqatda molga zo'r vaqt qo'yish lekin. Mana qolganlari xudo xohlasa mana shular ham inshaalloh mehnatni qilsa mana shulardek bo'ladi. Olib kelgan paytda mana shunaqa edi-da, to'g'ri? Xuddi mana shunaqa edi deyapti. Oqsil bo'lib qolib, astatga bo'lib qolib ketganlar. Qolib ketgan mollar. Zo'r qoladi, shunaqa. Zo'rlarni dehqonlar olib ketgan, astatga bo'lib qolib ketgan. Ular dehqonlarga yoqmagan, keyin boqib mana shu darajaga keltiribdi. Mashalloh. Mana. Bemalol kelaverasizlar, mollar ko'p ekan. Faqat bittani o'zi mana bu yerda zo'r bir Angus bug'oz bilan. Mana Greyford ham bug'oz sotilgani. Mana Simmentalmi? Mana Angus bilan Simmental birinchi qoringa ekan, yaqinda 15 kunlarda tug'ib qoladi, 15, lekin ikkalasi ham sotildi. Ular ikkalasi baraka bo'libdi. Mana Greyfordda pingvinlar bittasi bor, mana bitta qizil. Ha, mana ular. Mana 23-dekabrda kelgan. Mana shu Greyfordni zotlaridan deyapti, ikkita ekan mana. Ular sir bo'lmasa necha pulga sotildi mana ikkalasi? Mana ular 42 ga 44 sotildi. Angus 44 mi? 44 Angus. Angusga o'zim ham ishqiboz bo'ldim. Yaqinda 10 kunlar tug'ar ekan, lekin 44 millionga, bunisi 42 millionga baraka bo'lib sotilibdi. Qachon egasi endi olib ketadi, kecha shanba kuni qorda ortolmabdi, endi olib ketar ekan. Urgutga ketibdi, Urgut tumaniga. Ilhom akaga ketdi, Ilhom aka Aligar. Ilhom aka Aligar Urgutdan. O'sha kishi olibdi. Mana qolgan mollar. Kelib ko'rib savdolashib olaverasizlar. Rossiya davlatidan kelgan ekan hammasi. Lekin mana ikkalasi haqiqatda boqib qo'yibdi qassob akalar. 70 ming so'mdan deyapti. Go'sht hozir o'zi 140 ming so'mga chiqdi go'shim. Bemalol 70 ming so'mdan kelib olsa bo'ladi taroziga.
Mana. Ey maşallah. Ustilarini qarang. Va oyoqlaringga nechi pul bular oyoqlaringga? Oyoqlarida 80 milliondan aytamiz-da. Oyoqlaringga 80 million so'mdan ekan. Taroziga 70 ming so'mdan ekan. Chiqqani endi peshona. Tanaga pul beradi. Shunday ham. Oyoq qolishga qo'rqsa, taroziga pul beradi. Mana maşallah oldi to'shlar. Buqalar. Hozir ichkarida buqani ham ko'rsatamiz. Ichkarida buqa. Bu sharalemidi? Ha. Ichkarida sharali bor ekan, nihoyatda chiroyli ekan. Kallalari ham, gavdalari ham chiroyli, faqat juda ham u ham go'shtga tayyor bo'lib semirgan. Zotga sakramasa kerak. Mana shu jaydarim mana shu oqdan qochgan. Bitta ko'rsating-da. Ha, mana. Iyul oyida qochdi. Mana shu jaydarim. Mana shumi? Ha, endi. Ha, bu ham sotiladi, ha? Yo'q, sotilmaydi. Ha, mana shu jaydari, lekin oq sakrabdi mana. Oq mana shunga sakraydi. Hozir ham sakrayapti. Oldidagi bolachasi u limuzindan qochirdi. O'zimizni Jomboyga sotdik limuzinni, mana limuzin pavoradi berdi. Mana hozir kuzatamiz. Erta iyul oyida qochgan, tuqqandan keyin yana video qilaman. Qani bolasi qanaqa bo'ladi? Shuni kutyapman. Bu nimangizda otamizdan sovg'a bizga. Qachon tug'adi? Iyulda qochdida. Iyulda bo'lsa, Uzoq hisoblab video qilamiz o'zi. o'zi yaqinda tug'ib qoladi bu ham. Ha? Iyulda bo'lsa yaqinda tug'ib qoladi. Ha, iyulda oxirlarida Olti. Ha, yana 1 oyda tug'ar ekanda. 6 oy 7 oyliklar bo'ldi, 2 oylik. Ha, 2 oylar tug'ar ekan. Hozir ichkarida avlikolni ko'rsatamiz. Yomon chiroyli narsa ekan. Bolalarga ko'p qaramaydi. Bunaqa qilyapti bozor. Mana ko'ryapsizlarmi? Obunachilar qanday boqish kerak buqalarni mana. Subhanalloh. Alloh taoloni yaratgan mahluqotlarda bu ham. Suzmaydi. Mana. Nima yem berasiz bunga Sherbek aka? Aka, hozir 3 oy 4 oydan beri ilgari to'xtatganman, faqat bug'doy yorma solam. Bug'doy yorma. Silos bilan, ha? Sentabr oyidan beri 7 mingga chiqib ketdi-yu. Ha. Shundan beri yegani yo'q, faqat bug'doy yorma. Necha kilo yeydi bir kunda? 20-25 kilo tashiyman oldim. Ha, bir kunda har biri 20-25 kilodan bug'doy yorma yeydi ekan. Ha. Yurishini qarangmi? Mashallah. Azon bu. Qarang, namoz boradi. Sizga qarab turang. Bo'ldi, sayr qilindi. 10 minut, 15 minut oyoq yozildi, kiradi. Shuni ham mana qilishim kerak, ha? Aytdim sizga. Boryapti dedim. Yapotganingiz yo'q, noz shoxlashni ham bilasiz. Mashallah. Davay, hayda. Mana kirmaydi, chiqmaydi. Tayyorlaning. Hayda. Mana mehnat. Mana shuncha yillik. Qanchoq bo'ldi dedingiz? Rolda 1 yilda 1 oy bo'ladi. Yillik emas ekan, oylik. 13 oy. 3 ta mol turasizda. Mana shuni. Kiyda. 3 ta mol ko'paydi. Hozir endi qurilish qildik. Haqiqiy sabr. 13 oylik mehnat. Katta sabr kerak. Mehnat kerak. Bu kichkina O'zim ham havas qildim. Mashallah. kelgan payt. Kichkina zo'rki. Endi buni olib chiqamiz mana. Bu haqiqiy chiroyli lekin. Mashallah. O'ta go'zal. Alloh taoloni shunday yaratgan bir mahluqotlari bor, qarang. Mol bo'lsa ham chiroyli-da bular. Mana, mashallah. Ichkarida bilinmagan ekan-da. Buni mol boqish mana bunaqa bo'ladi, mol boqish. Subhanalloh. Dehqon akalar. Ko'rib turganlar mashallah deb qo'yingizlar. Hammani xonadonida 100 tadan bo'lsin mana shundan. Mana
kadr yo'q deydi, lekin kadr oyoq ostidan chiqadi deydi-ku. Mana shuni aytadi-da. Ey mashalloh. Yuzta. Ana, o'zini sevgilisini oldiga bordi. Ha. Mana shu sevgilisi bo'ladi. Bu qo'ykatakda turasizda. Qo'ykatak, qo'ylar bilan birga yuradi. Yaqindan hani devorga urib yiqitdi, shu uchun bu yoqqa tiqib tashan. Ha. Tamam, mana shu yoqdan mana shunga qarab turaveradi. Bu ham sotiladi-ya? Sotilaveradi. Bu ham 70 ming taroz. taroziga 70 ming so'm ekan. Qaniga beradi, tamam. Taroziga nechikada chiqsa 70 ming so'mdan sanaladi. Xayri bormi ozroq? Ha? Xayri bormi ozroq? Kelishlar. Ha, kelishiladi-da, endi kelib bemalol kelishib olaverasizlar ular. 80 ming so'm deb turib, nima Mana qilaman? mashalloh. To'g'rimi yo'qmi? Ha, shunday shunday. 80 ming deb 70 mingdan odammi? Akkanchatim narxini aytaman. Chiroyli qilib o'zim nima qilib beraman, choy qilib beraman. Mashalloh. Mana dumbalar. Mana dumba solish. Qo'chqorlarda dabsha unaqa dumba solish ana. Qassob akalar. Haqiqiy toza qonli sharali. Kelib 70 ming so'mdan taroziga gaplashib olaverasizlar. Foizdancha yuqori beradi jonivor. Mana, mashalloh. Subhanalloh. Akamiz ham vaqt qo'yibdi-da, lekin mehnat qilibdi, sabr. Uzoq sabr, uzoq mehnat. Bu ham 13 oy vaqtingizmi? Bu ham 13 oy? 31 yaqindagi. O'tgan yil 31-dekabrmi? 31-dekabr o'tgan yil. Dekabr kuni olib kelganman. Mana. Ikkita oldingi oyog'i olsul bo'lib qolgan payti og'rinib qoldi, keyin o'zimda qoldi. Ha, bu ham paltarashga bo'ladi. Hammasi shu bizdan astatga qolgan. Astatga. Demak, astatgada mana shu darajaga olib borish. Uzoq mehnat. Bo'ldi. Videolarimiz shulardan iborat edi. Bemalol kelib savdolashib olasizlar, xudo xohlasa 70 ming so'mdan taroziga. Haydi. Sabringizga qoyil lekin Sherbek aka. Bu darajaga olib kelish bu ham 13-14 oy bo'libdi. 31-dekabr bo'lsa, bu ham 13 oy. Ha. Ha. Shunday. Mana. Miramirning go'shti. O'zimizda uncha qadriga yetmaydi, chetda qimmat lekin miramirning go'shti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Sherbek akamiz telefoni. Aytib o'ting bir. Jomboy tumani, Eski Jomboy mahallasi. Samarqand viloyati Jomboy tumani, Eski Jomboyda. Lokatsiyasini tashlab beradi. Telegramdan kanalingiz nomi nima edi? Chorva go'sht markazi degan YouTube'imiz bor, TikTok'imiz bor, Instagram'imiz bor, Telegram'imiz bor. Ha. Chorva go'sht markazi deb kiraverasizlar, obuna bo'lingizlar. Telefon nomerini aytib o'ting. Shunday 99lik 99lik 7891 raqami 590 7891 raqamiga telefon qilasizlar. Ekranda ham qoldiramiz, yozib qo'yamiz. Mollarimiz bor, toza udar mollarimiz bor. Yana naryoqda ferma bor ekan, u yoqda ham mollar ko'p ekan. Mana, mashalloh.